Xo'sh, texnoshpazlar, bizda bugun yangi laptop va hozir bizni hamma testlardan o'tkazamiz. Xullas, salom. Bu Technoplov, men Faris Abduraimovman. Sadi Boz. Bugun bizda Zenbooklarning chevarasi, ya'ni oxirgi avlodlardan bo'lgan Asus Zenbook 14X OLED UX 3404 VA ko'payib ketdi. Bugun bu laptopni testlardan o'tkazamiz va har taraflama sinab ko'ramiz. Ha, aytgancha, bu laptop o'zini aka-ukalardan nimasi bilan ham farq qilishini aytib beramiz. Faris, endi o'zing bos. Har doimgidek dizayndan boshlasak. Juda ham ixcham razmer, olib yurishga juda qulay. Yoqimli mat qoplanma, dinamiklar joylashuvi, veb kamera joylashuvi, mikrofon o'rnatilgan joy. Hammasi o'ylanib, chiroyli joylashtirilgan. Xuddi biz bundan oldin avzor qilgan akasidek. Model Classic Zenbook liniyasiga tegishli. Bu kunlik biznes vazifalari va faol foydalanish uchun yengil premium noutbuklar. Yangilangan Zenbook UX 3404 o'zidan oldingi ukasi, ya'ni UX 3402 modeliga qaraganda ancha kuchli yurak va boshqa a'zolarga ega bo'ldi. O'lchami va vazni deyarli o'zgarmagan bo'lsa ham, bu laptopni Nvidia GeForce RTX 3050 videokartali varianti ham mavjud. Lekin bugun bizda Intel videokartalisi. Zenbook oilasiga shuningdek noutbook Transformer, Zenbook 14 Flip, ultra yupqa Zenbook S, biznes noutbuklari va innovatsion flagman Zenbook Pro noutbuklari, jumladan 2 ekranli Zenbook Duo kiradi. O'sha Zenbook Duo'ni bizga obzorga yuborsa ham yomon bo'lmas edi. Bu Zenbook'ning eng kuchli tomonlaridan biri bu ajoyib tasvir sifati. 208K va 120 Hz yangilanish tezligiga ega 14 dyumli Asus Lumina OLED displeyi. Gabaritlariga kelsak, yupqa metal korpus, qalinligi 16.9 mm, og'irligi esa 1.5 kg. Batareya haqida gapirsam, avtonom ishlay olish vaqti 10 soat deb belgilangan. Lekin biz buni hozir tekshiramiz. Yurakka keladigan bo'lsak, bu yerda yurak juda ham kuchli. Intel Core i7-13700H. Laptop oldiga qo'yiladigan masalalarni jonini sug'urib olishga kuchi yetadigan yurak. 13-chi avlod Intel Core protsessorlari ish yuklarini dinamik ravishda muvozanatlash, batareya samaradorligini oshirish bilan birga unumdorlikni oshirish uchun unumdorlik va energiya samaradorligi yadrolarini birlashtiradi. Integratsiyalashgan grafikaning yuqori tezligi 3D ilovalari bilan moslikni ta'minlaydi va o'rtacha sifat sozlamalarda zamonaviy o'yinlarni o'ynash imkonini beradi. Displeyga kelsak, Asus OLED noutbuklari detalizatsiyalangan sifatli kadrlarni chiqarib bera oladi deb aytsa bo'ladi. Bu degani barcha soyalar, ya'ni ruscha qilib aytganda barcha attenuklar an'anaviy displeylarga qaraganda ko'proq to'yingan ko'rinadi. Foto va video materiallarga professional ishlov berish va har qanday multimedia kontentni namoyish qilish uchun juda ham mos keladi. O'zi OLED displeylari haqida gapiradigan bo'lsak, ular suyuq kristalli, ya'ni jidkokristallichiski ekranlarga nisbatan kamroq zararli ko'k nur chiqaradi. Bu esa ularni ko'zlar uchun qulayroq qiladi. Bu esa mana bu sertifikatlar bilan tasdiqlangan. Qumtosh rangidagi model plazma keramikalash orqali tayyorlangan juda bardoshli innovatsion qoplamaga ega. Qoplama mat va tekkanda yoqimli. Barmoq izlari va dog'larga bardoshli. Bundan tashqari, bunday qoplamani ishlab chiqarish jarayoni ekologik jihatdan zarari kamroq. Ana endi eng qiziq joyi. Testlardan boshlasak. O'yinlardagi testlar va umuman hamma testlar ekraningizda. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 782 osh narxiga teng. Xullas, mana shunday gaplar texnoshpazlar. Siz esa Technoplov kanalida edingiz. Like bosing, obuna bo'ling. Ko'rishguncha, xayr.